Bering. Farzdan bering domilla bo'lmasa 40 farzdan. Al vali degani bandalarni yaxshi ko'ruvchi degani. Turinglar, kelinglar, kelinglar qizim. Birinchi qizga, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qiz. Birinchi qizga savol. O'ziga yaqin qiluvchi. Barakalla. Al-Muttaqin. Al-adl nima degani? Gunohlardan o'ch oluvchi. Biz birinchi o'rinni ham topdik. Halol, ha? Biror nima qilishimga yo'q, ha? Halol bo'ldi. Endi haqiqatdan shunaqa qilib mana shundan chiqib ketsak, oldingi bolalar haqiga kirib qoladi. Ar-Rashid har qanday Haqiqatdan 40 farz yaxshi degan bolalar bor. Mana shu uchun mana kichkina bolani birinchi o'rin qildik. Jazolashga shoshilmay yumshoq Bu ikkalamizni ikkinchi o'rin qildik. O'zbar Alloh uchinchi o'rin mana bu ekan. 3 oy ham pishdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana birinchi o'rin. Al-Axir uni oxiri cheksiz, chegarasiz. Al-Muaxir o'zidan uzoq qiluvchi. Al-Vali do'st, Al-Vali do'stlariga do'stmadi, do'stlariga do'stmadi, to'xtat, Al-Vali, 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 Al-Vali. Barcha to'xtat. Ha, bu qizim. Haqiqatdan mavjudot. Al-Mukim. Tiriltiruvchi. To'g'ri. Al-Vali. Al-Vali do'stlariga do'st, do'stlariga do'st, do'stlariga do'st ma'bud. Yo'q. Xo'p, ketdi. Al-Mani. To'rtinchi o'ringa nima berasiz? Bering. To'rtinchi o'rinni bering. Молодец. To'rtinchi o'rin. Barakalla qiz. Mash qizi. To'rtinchi o'rin. Maşalloh. Uchinchi o'rinni ham bering. Uchinchi o'rinni. 3 3 3. Ekan. Bir ikki qoldi. Endi yaxshi quloq solib turinglar, ha? Bir ikki. Opa singilmisizlar?